Big Shock студиясы тақтим етеді. Мен хам бошимдан көп нәрсәләрне өткізгенмін. Майлы. Енді мавзуны четке бурмайлык та. Менге жауап бериң. Ишончис комылмы? Азбек билан бір умыр бақытлы ойла құра алышызге көзіз етады ма? Ха. Онда қайырлы болсын қызым. Бұл қараризден афсыланмайсыз асла. Худа қағыласа. Майлы. Мен ашқанаға чықай. Агар мен билан гаплашкиз келса, бемалол мени олдимга тушинг. Хопми, қизим? Хоп. Фатима опа. Лаббай. Рахмат. Арзимайди, қизим. Қашып кетті. Өзі сен бір ішіне еплегенмісін? Қайда! Менімше құтылды күлерден. Көрімі әпті. Илайым құтылген бол елік. Менге қарын зәрі. Мен қазырсыз үйізге тәшеп қойымын. Кейін бафуржа алақыда гәпләшеміз. Яқшы. Лекен сізге бір тавсиям бар. Атрофизда бўлаётган ишларга эътиборли бўлинг. Айниқса, ҳаётингиздаги инсонларга. Нима демоқчисиз? Бироз яхшилаб ўйлаб кўринг. Кейинги гал кўришганимиз учун тураман. Ҳозирча савол бермаг. Хўп. Тушундим. Nima bo'ldi, Fatima? Gaplashdingizmi qizim bilan? Gaplashdim. Xo'sh. Nima dedi? Qarori qat'iy. Azbekka turmushga chiqadigan bo'ldi. Shunaqa deng. Buni o'zi xohlab aytayotganiga ishonchingiz komilmi? Yulduzni bilasiz. Aytganini qiladigan qiz. Meni fikrimcha, o'z holiga qo'yib berish kerak. Ha, mayli. Unda dadasiga aytamiz. Ularga roziligimizni aytsinlar. Keyin bo'lmasa, tayyorgarligimizni boshlaymiz.
birgalikda qilamiz hammasini. Men ham sizga qo'limdan kelgancha qarashaman. Rahmat Fatima, kam bo'lmang. Yaxshi ham siz borsiz. Boringizga shukr. Mayli. Jafar? Kirsam bo'ladimi? Ke, Temur. Anu, katta dastro'molim uyda qolib ketibdi. Bor, gullaringga qara, xo'p? Hazillashdim-u, hazillashdim. Bo'ldi endi qo'y o'rta, o'zingni qo'lga ol. Seni bir umr kutib yura olmaydi-ku. O'zing o'yla. Boshidan ma'lum edi-yu, ikkovingizning kelajagingiz yo'qligi. Kim siqilyapti, a? Hammasi joyda. Shunchaki u qanday qilib jur'at etganiga hayronman. Bir paytni o'zida ikki kishini aldab. Yo'q, hech kimga ishonib bo'lmaydi, bor-u. Demak bo'lar ekan-da. Ko'rib turibsan-u. Oiling barbod bo'lmasidan yulduzning haqiqiy yuzini ko'rding. Bu ham senga hayotni bir ishorasidir. Ko'zingni och o'rta. To'g'ri. To'g'ri aytyapsan. Men Jafarni bunaqa tushkun holatda ko'rmagandim. Qani meni sho'x do'stim, qani? Qani kayfiyating? Yonib turarding-ku, do'stim. Sizlar kul qilib ado qildinglar meni. Bo'pti, men qara. O'rta. Mana shu joyga bitta achiqqina ko'k choyga nima deysan? Bo'pti. Bir ichilik. Bo'ldi. Hali ham shu odating qolmagani. Hali ham samolyot yasab uchirib yurasan. Endi parvoz zavqi boshqachada. Uzoqqa uchmadi. Voy, sen hali ham shu yerdamisan? Nima yoqmayapmanmi? Bilmadim. Sen allaqachon hayda borishgan bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Juda ham hazilkashsiz-da. Ko'rib turganingizdek, hali ham shu yerda ishlayapman. Bu yerga ancha ko'nikib qopsan. Lekin maslahatim, unchalik ham o'rganib qolma. Ketgan paytingda qiynalib qolishing mumkin. Uni senga oldin ham aytgandim. Esingizda bo'lsa, men ham bir gap aytgandim. Bu yerdan meni ketkiza olmaysiz deb. Ko'ramiz. Xayr. Buni surbetligiga qara. Xuddi boshliqni o'zi-ya. Hali shoshmay tur. Sen qizni kibrlaringni bittalab sindiraman. Zara, nimaga ko'tarmaysan? Kiring. Umar aka, bezovta qilmadimmi? Yo'q, keling Dilora. O'zi? Xo'sh. Ishga aloqadormas. Lekin qiziqib so'ramoqchi edim. Nimani so'ramoqchisiz? Azaka bilan Yulduzopa haqida. Yaqinda yigitlar sovchilikka borib kelishgan. Endi qizni roziligini kutishyapti. Ajabmas, rozi bo'lib to'y bo'lib ketsa. Ha, tushunarli. Aytgancha, Dilora,
ishxonada sizni hech kim xafa qilmayaptimi? Ha, yo'q. Kim ham xafa qilardi? Siz borsiz-u. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Voy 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 voy. Bunaqa mazali hidlar qayerdan kelyapti desam? Keling. O'zimiz oshxonadan ekan-da. Tayyor bo'ldi. Qachon ulgurding onasi? Nimasini aytasiz? Uy ishlarini qildim, hamma yoqni tozaladim. O'zimga vaqt ajratmoqchi edim, lekin ajrata olmadim. O'zingga vaqt ajratishing kerak. Xo'p. Xo'p. O'zingiz kuningiz qanaqa o'tdi? Yaxshimi? Yaxshi. Ishxonada nima gap? Ishxona joyda. Sensiz quvillab qoldi. O'rganib qopman senga. Sog'indim. Rostdan. Rahmat. Azbek bilan Yulduz haqida biror bir ma'lumot bormi? Bilmadim. Yo'q. Gaplashmadingizmi? Nega so'rayapsan? Yo, shunchaki qiziqdim. Bugun Yulduzga telefon qilishni unutib qo'ydim. Shunga sizdan so'rayotgandim. Ha, endi bir qarorga kelishsa aytishardi-ku. Azbek aytardi menga. Pirog kesyapman, yeysizmi? Yo'q, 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 yo'q. Ertaga yeyman, ertalab. Nimaga och qolmadingizmi? Yo'q, majburlamadim. Qorningiz to'qmi? Ertaroq yotaman. Mayli, yaxshi dam oling. Xo'p. Isitish tizimlari bo'yicha mana qo'llanmalar keldi. Birinchi mana qara. BS11. Ha, uch qavatli binoga. Bularni o'rnatilishda. Qormaylar endi. Bularni o'rnatilishda hammasida o'zing boshqosh bo'lasan. Ha, salomat bo'l, ke. Dadasi, choy keltiraymi? Ha, yo, yo, rahmat. Ha? Ja, ota bola ishga sho'ng'ib ketibsizlarmi, ha? Ha, ishimiz ozgina ko'proqdi bugun. Assalomu alaykum. Birinchi qavat uchun. Ha, ke, qizim, va alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Yaxshi. 25.8. 25.8. Qizim, endi bir qat'iy qarorga kelgandirsan. Sen adashmasdan to'g'ri yoz. Xo'p, dada. Ha. O'sha qarorim. Hech narsa o'zgargani yo'q. Tushunarli. Qizim, o'yinda ranjima. Sendan xavotir bo'lgani uchun ham qayta-qayta so'rayapti-da. Nima bo'lganda ham bu umr savdosi, qizim. Ertaga meni majburlab uzatgansizlar, ko'nglimga qaramagansizlar degan gapni eshitishni xohlamaymiz. Har bir inson o'z taqdiri, o'z kelajagini qurish o'zini qo'lida, qizim. Ana shuni unutma, qizim. Bizga seni baxting kerak. Rahmat, dadajon. Hopaginam, bir pasta sizni ham uzatar ekanmiz-da. Bori. Gapirib odamni xijolat qilmagin. Voy, to'p. Ishini qil. Nega unaqa deysan? Xo'p, dada. Ha, ukang ham nima qilsin? Bittayu bitta opasisan. To'ppa-to'g'ri. Ha, osonmi shuncha yil birga katta bo'lib, birga yashab, turmushga uzatib yuborish? Men ertaga Azbek bilan gaplashaman. Ha, gaplashing, dadasi. Chiroyli qilib to'y qilamiz. Dadang ertalab nahorga osh beradilar, to'g'rimi, dadasi? Albatta, albatta, albatta. Sizlar nimani ma'qul ko'rsanglar, qilaveringlar. Menga farqi yo'q. Azizdek yaxshi yigit uchragandan men to'g'risi xursandman. Ertaga qo'ng'iroqlashib, albatta rozi bo'lganimiz haqida unga aytib, uni ham xursand qilib qo'yaman. U ham kutib o'tirgandir. Xo'p, dada. Men oshxonadan xabar olay. Mayli, qizim. Dada? Ha. Uyalib ketdi. Qani yozdingmi? Negadir to'g'ri kelmayapti bu raqamlar. Men tushunmadim. Nima to'g'ri kelmayapti? Mana, ko'ring. Qani menga ol. No, to'g'ri qilib yozib qo'yibsan-ku. Qiziqmading, qiziqmading-da. Voy, Yulduz qizim, yaxshimisiz? Yaxshi.
Ota-onangizga aytdingizmi? Aytdim. Ertaga gaplashsa kerak. Ha. Demak, afsuslanmaysiz. Opa. Sizga aytganimdek, men bir qarorga kelib bo'lganman. Sizni har qanday qaroringizni hurmat qilaman. Xudo xolasi baxtli bo'lasiz. Bundan afsuslanmaysiz deb umid qilaman. Xudo xohlasa. Qizim. Keling sizni bir bag'rimga bosay. Ha. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsanmi? Yaxshi. Charchamayapsanmi? Yo'q. Ha, ishing ko'payib ketdimi? Ha, ertaga hisobotlarni topshirishim kerak. Ha. Anova, ishxonangda Az bilan Yulduz haqida gaplashmayaptimi? Gapirmay aka. Ishxonada hamma nozda shular. Jafarni ko'rdingmi? Kayfiyati yaxshimi? O'shani ko'rdim-da. Umuman kayfiyat yo'q. Battar bo'lsin. Endi o'zi sevgan qizini qo'lini so'rab sovchilikka boradi. Lekin bir tomondan yaxshi bo'ldi, to'g'rimi? Qachongacha pinxona sevishib yurishadi Yulzoba bilan? Hozir hech bo'lmaganda Jafar aka bir gunohdan tiyildi. Ha. Endi bundan buyog'iga Yulduz yerga tegsa ham Jafarga oson bo'lmaydi. Nega? Chunki Zara xiyonatini biladi. Unda Yulduzoba bilan aldayotganini ham biladimi? Yo'q, hozircha yo'q. Lekin Zara bilishi bilan hamma o'ziga qochishga joy qidiradi. Bundan keyin Zara butunlay boshqa odamga aylanadi. Anima, bularni siz bilan ko'rishganda aytdilarmi? Ha, yo'q. Zara unaqa sodda deb o'ylama. Hammasini bilib turibdi. Hattoki mendan hisobini ham so'radi, nima bo'lyapti, nima qo'yapti deb. Voy. Aka, nima deyapsiz? A militsiyaga xabar bersa nima qilamiz? Zarani qiynayotgan ko'p savollarning javobi menda. Shuning uchun u unaqa qila olmaydi, militsiyaga ayta olmaydi. Umid qilaman. Iloji boricha o'zingni ishingni bilib-bilib qilgin, singlim, xo'p? Xo'p. Bo'pti. Mayli. Men xonamda bo'laman. Xo'p. Xorma Izzat senga choy damlagandim. Ha, rahmat. O'zi olib chiqishim kerak emas edi-yu, vijdonim qiynaldi. Meni haqimga duo qil. Menimcha, duoni siz qilishingiz kerak. Lekin o'zingizni haqingizga qilishingiz kerak. Kecha u ana bu odamlar ortimdan tushgan. Zo'rga qochib qutuldim. Endi meni ham bilishadi. Asl muammo shu. Endi nima qilaman? Qilmay. Endi bu yog'iga o'tirib olib duo qilishdan boshqa narsa kelmaydi qo'lingizdan. Menga qara. Ko'p asabimga tegma meni. Yo'q, mazax qilyapsanmi? Odamlar seni orqangdan kuzatishyapti. Qaytangi seni ortingdan tushibdi. Unutma. Men har doim uydaman. Sen esa uyga kech qaytasan. Agar yashash manzilini topishsa, o'shanda ko'ramiz ahvoling nima kechishini. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Hazillashdim, ya, namuncha jahlingiz chiqadi. Shunaqa ham odam sovuq hazillashadimi? Ha, endi, meni hazillarim shunaqa, sovuq. Xo'p, bo'pti. Izzat, endi qanday qutulamiz bu odamlardan? Men ham shuni o'ylayapman.
Senam bir yoga ihtiyat bugün. Bo'pti, menam ichkariga kiray. Keyinroq gaplashamiz. Opa, choy uchun rahmat. Arzimaydi. Xo'p, xo'p. Keling, oyi. Qizim. Zaraga qo'ng'iroq qilaman. Tayyormisan? Tayyorman. Assalomu alaykum Nozim opa. Va alaykum assalom. Zara qizim, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'z yaxshimisiz? Ha, men yaxshiman. Sizga aytadigan muhim bir masala bor edi. Biznikiga kela olasizmi? Albatta. Ko'chada ishlarim bor. Unda birinchi bo'lib siz oldingizga o'taman. Voy, yaxshi bo'lardi. Unday bo'lsa kutaman. Xo'p. Xo'p. Birozdan so'ng shu yerda bo'ladi. Juda soz. Qani, kelsin-chi. Bu ayol aniq Izzatni yoniga olib boradi deb o'ylayman. Kim biladi qizim? Oyi, aniq ko'nglim sezyapti. Bu gal juda yaqin keldim. Alo, Azbek. Assalomu alaykum Rashid aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat, rahmat. Salomatmisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Azbek, sizga bir yangiligim bor. Qanaqa yangilik? Ha, xullas, uydagilar bilan maslahat qilib kelishib, rozi bo'ladigan bo'ldik. Qizimiz ham rozi. Rostdanmi? Alloh xayrli qilsin. Xursand bo'ldim. Boshim ko'kka yetdi. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin yangi hayotga qo'yayotgan qadamingizlar. Rahmat, rahmat. Endi Azbek, to'y masalalarini bir ikkimiz ko'rishib, bafurja bir gaplashib olsak yaxshi bo'lardi. Albatta, albatta. O'zim o'taman oldingizga. Yaxshi. Bo'lmasa bir keyinroq ko'rishamiz, vaqtingizga qarab keling. Katta rahmat sizga. Xo'p bo'ladi. Salomat bo'ling. Sizni vaqtingizni olmay. Yaxshi ishlang. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p, salomat bo'ling. Rahmat. Onasi. Onasi. Hozir. Ha, dadasi. Xo'sh. Azbek bilan gaplashdim telefonda. Ha, nima dedi? Ha, nima derdi? Xursand bo'ldi. Bo'ldi. Ha, ilohim, Allohim xayrli qilsin dedi. Ha, aytganing kelsin. Ha, bir vaqtingizga qarab uyimizga keling dedim. To'y masalalarini bir o'tirib gaplashib olamiz dedim. Bo'ldi. Yaxshi qipsiz dadasi. Bu yoq to'y. Harakating qilaver. Xudo xolisa. Qormen Temur. Iya. Azbek keling. Charchamayapsizmi? Rahmat. Rahmat. Suyunchi bering. Nima sababdan? Rashid aka bilan hozirgina gaplashdim. Nima deyishdi? Rozi bo'lishdimi? To'yni boshlaymiz.
Ye, tabriklayman. Rahmat. Hali xudo xohlasa ko'p ishimiz bor. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siz uchun xursandman. Aytganingiz kelsin. Rozi bo'ldi. A? Yulduz rozi bo'ldi. To'y boshlandi. Xo'jayin, tabriklayman. Rahmat. Baxtli bo'ling. Aytgandim sizga, hammasi yaxshi bo'ladi, iziga tushadi deb. Siz uchun juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Ilohim baxtli bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Qani, uyga. Shoshib turgandim. Voy, marhamat, kira qoling. Aha, xo'p. Vaqtingizni ko'p olmayman. Qani, kiravering. Keling. Aybga buyurmaysiz, juda ham shoshayotgandim. Biror bir muhim gapingiz bo'lsa, ayta qolsangiz tezroq ketardim.
Hozir shoshmang, aytaman. Choy kerak emas. Bir piyolagini oling. Rahmat. Xo'sh, nima demoqchi edingiz? Voy. Shoshmang, hozir aytaman. Nozim opa, shoshayapman dedim-ku sizga. Shoshayotgan bo'lsangiz, men muddaoga o'ta qolay. Zara. Sizni Izzatni tanishingizni bilaman. Menga Izzatni joyini qayerdaligini ayting. Iltimos, qizimni qotilidan o'ch olishim uchun menga yordam bering. Nimalar deyapsiz, Nozim opa? Nega hayron bo'ldingiz? Chunki Izzatni tanimayman. Gapni cho'zmay ayting. Izzat qayerda? Tushunarli. Menga qarang. Izzatni tanimayman deyapman sizga. Siz qotilni himoyangiz ostiga olib xato ish qilyapsiz. Men hech kimni himoya qilayotganim yo'q. Izzatni topish uchun noto'g'ri odamga murojaat qilyapsiz. Yaxshi qoling. Bu ayolni darhol kuzatuvga olaman. Alo. Eshikdan chiqqan ayolni darhol kuzatuvga olinglar. Har bir qadamini kuzatasizlar. Xo'p. Xo'p bo'ladi, tushunarli. Oyi. Sizningcha bu Izzatni joyiga olib boradimi? Ko'nglim sezyapti qizim. Biladi. Izzat? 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 Izzat, nima bo'ldi? Qovog'ingdan qor yog'yapti? Boshingga yana bir balo orttirdingmi? O'zi, eng katta balo sizsiz. Hammani o'ziga o'xshatmang, oppa. Izzat? Men bilan to'g'ri gaplash. Nega mazaq qilyapsan? Ana u odamlardan qanaqa qilib qutulmoqchisiz? Bu kechda faqat sizga achinish mumkin. Ustimdan kulishi bas qil. O'sha odamlar seni topsa, men bilan bemalol gaplasha oladi. Shunda ham kecha duch keldim. Meni kuzatuvga olishdi. Qanaqasiga? Nega menga aytmading? Nima endi, hamma gapni sizga aytishim kerakmi kelib? Voy. U odamlar seni topgan bo'lsa, meni ham aniq topishadi. Nima qilaman endi? Xo'p, sizga yana bitta noxush xabarim bor. Sizni ham topishgan. Tez orada hisob-kitob qilishadi. Tamom bo'ldim. Nima qilaman endi? Meni ko'rishlar bilan o'ldirib yuborishadi. Qizimga yetolmay o'lib ketsam kerak. Nima? Hmm? Farzandingiz ham bormi hali sizga? Ha, farzandim bor. Lekin juda uzoqda. Ko'ra olmayapman uni. Nega uzoqda? Seni ishing bo'lmasin. Bo'pti, men ishimga boray. Opa, to'xtang. Bir keling. Qo'rqmang, hazillashdim.
Sen chindan ham meni mazax qilyapsanmi? Shunaqasi ham bo'ladi. Uyalmay tasdiqlay deyam-a. Endi borim shuda, opa, nima qilay? Qaysi gaping to'g'ri? Qaysi yolg'on? Qanday ishonaman senga? Menga qarang. Men o'zim sizga aytib turaman. Qaysi gapimga ishonish kerak, qaysi gapimga ishonmaslik kerak. Tushundingizmi? Mhm. Yaxshi. Gapir. Oldin eshitaylik-chi. Xullas, kecha ish bilan bir joyga bordim. Mashinamni qo'ydim. Sizga tashlanib qolgan odamlar qarshimdan chiqib qoldi. Muhsinmi? Ismini bilmayman. Meni yoniga chaqirishdi. Darrov mashinaga o'tirib surdim. Ortimdan rosa quvishdi. Baribir yeta olishmadi. Xo'sh, keyinchi? Bir amallab qutuldim. Bu gal ishonaymi? Ha, ishoning. Bu odamlar zulikka o'xshaydi. Bir yopishsa qo'y varmaydi. Xavotir olmang. Meni hech narsa qilisha olmaydi. O'zim o'z yo'lim bilan hal qildim. Qanday hal qilding? Tashvishlanmang. Hammasi joyida bo'ladi. Menga ishoning. Uzumini yengu bog'ini so'ramang. Xo'p. Endi meni bezovta qilishmaydimi? Ha, bezovta qilishmaydi. Xavotir olmang. Voy, uka, rahmat. Qandoq hal qilganingni bilmayman-ku. Lekin asosiysi, hal qilsan-ku. Ha, boya men simay turdingiz. Endi uka bo'lib qoldim. Aybga buyurma, shunaqa bo'lib qoldi. Mayli, sog' bo'ling. Ha, bo'ldi endi, diqqat bo'lavermi. Hamma ishda bir hikmat bor. Endi Yulduz bilan munosabatlaring shu yergacha ekan. Timur, hammasi yaxshi. Aytsam ishonmaysan. Bu narsani umuman o'ylayotganim yo'q. To'g'risi. Yurakdan buni his qilayotganingga hali ham ishongim kelmayapti. Ishonma, sen ishonma. Xo'p. Mayli, ishondim deylik, bo'ldi. Boshqa qiynamayman seni. O'zing yaxshimisan? Singlim keladi deganding, keldimi? Hali kelmadi. Bir haftada kelib qolar. Laylochi, Laylo bilan munosabatingiz yaxshimi? Yaxshi, Xudoga shukr. Xursandman sen uchun. Rahmat. Laylo yaxshi qiz. Bir-biringizga juda ham mossiz. Sizlardan yaxshi juftlik chiqadi. Xudo xohlasa. Qachon endi to'y? Harakat bormi? Shuni o'ylab yuribman. Lekin buni vaqt kelgani yo'q. Biroz o'ylab olay. 45 ga kirib keyinmi? Ha? Ha, bo'ldi yigit kishi endi. Shart-shart ish qilmaydimi? Bo'la qo. Suv ichib o'chish kerak bo'lsa mana, tayyormiz. Tajriba bor. Rahmat. Xabarimiz bor. Rumolcha ham turibdi hali ham. Yo'q. Jiddiy. To'g'risi. Xo'p, xo'p. Xudo xohlasa, o'ylab ko'ramiz. Kiring. Mumkinmi? Ke, o'tir. Yaxshi ishlayapsizmi? Yaxshi. O'zingchi? Bugun birga tushlik qilamizmi degandim. Nima deysiz? Mayli. Hozirmi? Ha, yo'q, keyinroq bo'lsa ham bo'ladi. O'zingizga vaqtingizga qarab. Yo'q, vaqtim bor. Bo'lmasa sumkam olib kelaman.
Xo'p, mayli. Hozir. Sevinç, bo'ldingmi? Ha, ha. Ketdik. Ha, Dilora. Labbay. Biz tushlikka ketyapmiz. Hozir bir soatda kelamiz. Umar aka qornim ochib ketdi. Ketdik. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Alo, İzzat. Eshitaman. Bugun kechagi joyda ko'rishmasak bo'ladimi? Ishim tugasa sizga xabar beraman. Xo'p, kutaman. Alo, Yulduz opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Dilora. Yaxshimisiz? Nimalar qilyapsiz? Tashqaridaman, ba'zi ishlarim bor edi. Ha, yangilikni eshitdim. Baxtli bo'ling opa, juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Yulduz opa, bugun vaqtingiz qanaqa? Ko'rish olamizmi? Xo'p, ko'rishamiz. Unda shu chiqishda sizga qo'ng'iroq qilaman ishdan. Maylimi? Kelishdik. Xo'p. Oqib o'tib bormoqda Kimlar shodon, kimlar xor Yana kimlar qiynoqda Sochimizga har bahor Oqaralab bormoqda Ko'zlar esa xazonda Har yon bizni sochmoqda Umrimiz ham soydayin Oqib o'tib bormoqda Kimlar shodon, kimlar xor Yana kimlar qiynoqda Sochimizga har bahor Qoralab bormoqda Kuzlar esa xazonday Har yon bizni sochmoqda Kuzlar esa xazonday Har yon bizni sochmoqda Ayozlik son bu qishdan Dillarimiz tuproqda Balki hayotimizning yarmi Hayotimizning yarmi o'tdi firoqda Muhabbat ham bizlarni tark etmoqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi faroqda Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda Ayozlik son bu qishdan dillarimiz tuproqda Balki hayotimizning Yarmi o'tdi firoqda Ayozlik so'q bu qishda Dillarimiz tuproqda
hayotimizning yarmi o'tdi firoqda balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda